Oy, o oqsaç. Yaki. Salomat. Qalaysan uka? Ko'rish, tog'aga chas qil. Bugundan mana shu mahallada tirik yashamoqchi bo'lsang, bizga do'lat to'lab yashaysan. Puling bormi chiqar? Yo'q, pulim yo'q edi. Pulim yo'q deydimi? Uka ma, o'zi qaydan kelyapsan? Zaldan kelyapman. Ro'molcha ber. Uka. Uka jonim. Bugundan bizni kurugimizdasan sen. Senga tashlagan yashamaydi. Nechta kilo tosh ko'tarasan? Ha, unaqa zal emas. Alo, kinoteatr zali. Bu senga oz. Qizing bilan sen kino ko'rib aylanib kelyapsan, to'g'rimi hozir? Yo'q, unaqa emas. Zalda ahram turaman eshigining tagida. Sen nimaga bu meni ukamni urding, ha? Mana bola meni ukam bo'ladi. Radnoymiz, uzr so'ra. So'ra. Ro'molcha qo'y, qo'y tez, qani. Bo'ldi, sekin. Bo'ldi, sen bilan biz bundan buyon qiyomat. Bu aka ukamiz, radnoy. Ko'chada biron tas tashlasa, bir og'iz g'ayrat aka desang, bo'l. Tamom, yo'q qo'yaraman. Qanchadan beri ahrallik qilasan? Bugun birinchi ish kunim. Mana yomonamiz, oldi bor, rublar.